Sizga bir armon bo'lay, zolim begim. Qo'ying uni qarg'amay. Axir u ham gul edi, suyib suyib sevilmagan, yori tirik tul edi. Kundoshning kulgilari bag'rin teshgan o'q edi. Yori bilan baxt topmoqqa uning haqqi yo'qmidi? U yoridan zarra qadr, oddiy mehr kutgandi. Kumush bir bor zahar yutsa, Zaynab ming bor yutgandi. Qo'ying uni qarg'amang, axir u ham gul edi, yori tirik bo'la turib aza tutgan tul edi. Xudoyim bu ko'rgulikni hech kimsaga solmasin, hech bir ayol Zaynab kabi sevilmasdan qolmasin.